Assalomu alaykum, Instagram obunachilari, akalar. To'rt dona zoti bor qo'chqor sovliqlarimiz keldi, aka. Ikki dona qo'chqor, ikki dona sovliq, xudo xohlasa. Tozalaridan qo'y qilaman degan aka ukalarimizga tavsiya beramiz, akalar. Quloqlari uzun, dumbalari hamma yog'i kelishgan joyida mana qo'ylarimiz, xudo xohlasa. Orqalaridan mana boshlari oq bosh, quloqlarini ham ko'ryapsiz, akalar. Mana yeb ichish sog'liqlari zo'r, xudo xohlasa. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, nomerlar yozib qoldiramiz, aloqa chiqaverasizlar, akalar. Manzil Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'ida, akalar, Arzonchilar qishlog'ida, akalar. Xudo xohlasa, aloqa chiqaverasizlar. Qo'ylarni zo'ri mana, xudo xohlasa. Qo'y qilaman deganlarga.